Yük taşış koydalarının büzülüşü afsuski yollarda ayançlı yakın topadigan yol transport hodisalariga sabab bo'lishi mumkin. Bunday holatlarni avtomobil yo'llarida ko'plab kuzatganmiz. Dasturimiz davomida yo'l harakati qoidalarining 27-bobi, ya'ni yuk tashish tartibi hamda me'yorlari haqida so'z yuritamiz. Tashilayotgan yukning vazni va o'qlarga tushadigan og'irlik miqdorining taqsimlanishi qonunchilik hujjatlarida belgilangan va ishlab chiqargan korxona tomonidan ushbu transport vositasi uchun belgilangan miqdordan oshmasligi kerak. O'zi yopishdan maqsad nima buni? Tushmaslik. Shu materialni ushlab qoladimi? Yopmagansiz-ku deyarli. Yo'q, materialni tushib ketsa, materialni ham ushlamaydi-ku. Bu yoni ushlamaydi-da. O'zi bilasizmi, haydovchi yuk ortishdan oldin hamma xavfsizlik choralarini ko'rib, yuk ortgan vaqtida ham tushib ketmasligini, atrofdagi boshqalarga, boshqa haydovchilarga, boshqa transport vositalariga xalaqit bermaydigan, salomatligi xavf tug'dirmaydigan qilib ortish kerak. Yuk ortganda to'kiladigan yuklarni, tushib ketadigan yuklarni inobatga olib, mana shu tepa qismidan oshib ketmasin. Tushuntirdimmi? Harda ham chiqmaydi. Bugunga vazni qancha chiqadi? 400-500 bo'lsa kerak. Adashmayapsizmi? Yo'q, men bilmayman. Transport ostingizni qarang, qanchalik chuqurlashib, pastlashib ketgan. Bu degani belgilangan og'irlik juda ham me'yordan ortib ketganligini bildiradi. Haydovchi harakatni boshlashdan oldin yukning to'g'ri joylashganligiga va mahkamlanganligiga ishonch hosil qilishi, harakatlanish vaqtida esa yukning tushib ketmasligini va harakatlanishga xalaqit bermasligini ta'minlash maqsadida uning holatini kuzatib borish kerak. Yo'q, biz ham kam ortganmiz, onlar sal uyib ortgan. Bu bulujniki bu. Akan ortganini ko'rsatingda. Bulujnik mana shuni mana kuzib bilan barobar ortib turdi. Kuzib bilan barobar. Avtotransport vositalarining ochiq yuk tashish platformalarida issiq asfalt, dirigabaritli va og'ir yuklardan tashqari, qurilish materiallari, qishloq xo'jaligi mahsulotlari, sanoat va oziq-ovqat tovarlarini, shuningdek, to'kiladigan boshqa yuklarni tashishda yuk majburiy tartibda brezent yoki boshqa qalin material bilan yopilgan bo'lishi shart. Ortilgan yuk shovqin solmasligi, chang ko'tarmasligi, yo'lni va atrof muhitni iflos qilmasligi lozim. Hujjatlar yo'qgan. Sizga nisbatan amr bayonnoma rasmiylashtiramiz. Yuk tashish qoidasining 162-bandini buzganingiz, ikkinchisi davlat raqam belgingizdir. Yo'qligi uchun harakatlanayotganingiz uchun va texnik holatlaringiz ham nosoz holda, hurmatli haydovchi. Avtotransport vositangiz yoritish chirog'i yaroqsiz holatdaligi uchun vaqtinchalik jarima maydonchasiga borasiz. Yuk tashish bo'yicha qanday talablarni bilasiz o'zi? Me'yorda oshib ketmasi kerak. Nimasi, hajmimi, vaznimi? Hajmi. Vazni chi? Vazni ham ahamiyatli. Vazni ham. Hozir siz ortgan yuk hajmi bo'yicha me'yorlarga mos keladimi yo'qmi? Bilmayman. Qaysi me'yorga mos kelmaydi? Chiqib ketgan ajra. Agar yukning joylashuvi va holati qayd etilgan talablarga javob bermasa, haydovchi yuqorida sanab o'tilgan qoidalar buzilishini bartaraf etish choralarini ko'rishi, buning iloji bo'lmasa, keyingi harakatlanishni to'xtatishi shart. Yuk tashish bilan shug'ullanuvchi barcha haydovchilardan yo'llarda belgilangan talab va me'yorlarga, qoidalarga rioya etgan holda harakatlanishlarini so'rab qolamiz.